Yangi yilim, yangi qadamlar. Yal-yal yonib tashrif buyurmish, qalbga yaqin yaxshi odamlar. Duosi chin ijobat bo'lmish. Men ham yaxshi insondek bugun sizga tilay yangi xotirjam oy yog'dusi sochib har bir tun, qo'shiq aytsin yulduzlari jim. Samo bo'ylab uchqun uchqun qor, barakalar yog'dirsin boshdan. Alloh sizni asrasin har kun betobligu tomchi ko'z yoshdan. Baxtlar eshik qoqdi tinmay, omad soqchi ostonangizda. O'ting alam g'amni ko'rmayin, gul ochilsin bo'stoningizdan. Yangi yilingiz muborak bo'lsin.